Men yerman. Mening minglab rangim va yuzim bor. Men qora, sariq, oq, qizil va oltinman. G'azablansam men olov rangidaman. Ba'zan men qattiqman, ba'zan mo't. Cho'lda men cheksizlikka aylanaman. Va tog'ga aylanganimda osmonlarni quchaman. Men ko'chmanchiman, kashfiyotchi va sayohatchiman. Ba'zan uzoq-uzoqlarga qochishni xohlaman. Shunda men shamollar bilan raqsga tushish uchun changga aylanaman. Odamlar bilan mening o'zgacha munosabatim bor. Bolalaringiz birinchi qadamlari uchun meni kutib olishga kelishadi. Va hayotingiz yakunida keksalaringiz menga tinch uxlash uchun keladilar. Sizlarga mazali mevalar, gullar, o'simliklar va daraxtlarni taklif qilaman. Biz yana o'sha go'zal munosabatlarga ega bo'lishni istardim. Men yerman.